Kriptovalyutalarda savdo qilish qimor. U bilan ishlash harom deyishadi ko'pchilik. Lekin aslında qimor nimaligini yaxshilab bilib olishimiz kerak. Qimorda ikkita tomon pul yoki moddiy narsani o'rtaga qo'yib tikadi. Yutqizgan tomonning hisobiga ikkinchi tomon yutadi. Kriptovalyutada ham ko'pchilik insonlar pul yo'qotadi. Lekin bu yerda qimor kabi emas. Sababi kriptovalyutalarda narx doim o'zgaruvchan. Ve eğer siz birorta kriptovalyutani qimmat narxdan sotib olsangiz, keyin uning narxi tushib ketsa, bu siz qimordagi kabi pul yo'qotish emas. Çünkü bozor qonuniyatiga ko'ra siz har qanday narsani foyda qilish maqsadida tijorat qilib sotib olsangiz, keyin uning narxi tushib ketsa, bu tijoratning qimor ekanligiga dalolat qilmaydi o'rtoqlar. Kriptovalyutada narxlar talab va taklifdan kelib chiqib o'zgaradi. Agar siz ushbu sohaning halol yoki haromligini chuqur o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan narsalar hali juda ko'p.